Kecha kelgumdur debon ul sarvi gulru kelmadi. Ko'zlarimg'a necha tong otguncha uyqu kelmadi. Lahza-lahza kutdimu chekdim yo'lida intizor, Keldi jon og'zimg'avu ul sho'xi badxu kelmadi. Orazim ham oydin erkan-da gar etdi ehtiyot, Ro'zg'orim ham o'lganda qorong'u kelmadi. Ul parivash hajridin kim yig'ladim devonavor, Kimsa bormu kim anga ko'rganda kulgu kelmadi. Ey Navoiy, boda birla xurram et ko'ngling uyin, Ne uchun kim boda kelgan uyga qayg'u kelmadi. Aziz kutubxonlar, sizlarga ham mana shunday Alisher Navoiyning g'azallarini olib o'qishingizni tavsiya qilaman.